Hi there, hammaga salom. Sizlar bilan men Sardor Aminov. Bugungi videoda biz sizlar bilan birgalikda Seltaning asosiy sintaksislari haqida gaplashib olamiz. Oldingi videolarda Seltaning qay tarzda ishlash haqida tushunib olgandik. Endi amali kod yozish jarayonini boshlaymiz. Hop. Upsvelta'ni olchaman. Upsvelta bu oldingi videoda aytganimdek, hamma loyihadagi svelta komponentlarining otasi hisoblanadi, ya'ni root komponent desa ham bo'ladi. Hop. Kelinglar script tagida bitta o'zgarish ochaman. Let's name. Solcha. Pastorcha okay. Va bu yerda div ochib have a good day name right. Yani bize script yazılırken bravo o zgeri için kıymetini alışımız için HTML'de template'de curly brace'den faydalanmamız yani cingeli kafsadan veya cingeli kafs açıp içinden o zgeri için namını yazsak bize ki şu o zgeri için kabul kıyken kıymetini çıkarıp yarad. Hop dasturu işe çıramızı localhost browser ga to'qaradigan bo'lsak, mana have a good day dasturchi. Okay. Hop, buni o'zgartiramiz endi. Ya'ni bu hozir bizda static data, static ma'lumot. Endi buni dinamik ga o'tkazamiz. Funksiya yozib olaman script ichidan const change name va name misol uchun body ga o'zgarsin. Biz odatiy funksiyadan foydalanishimiz mumkin, ya'ni regular funksiyadan xuddi function change name deb bemalol hech qanaqa xatolik bo'lmaydi. Nima men arrow function yaxshi ko'raman, o'shaning uchun shundan foydalandim. Xo'p. Endi bitta button ochib olaman. Qachonki shu button bosilganda, ya'ni click bo'lganda, shu funksiyani biz bajarishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Vanilla JS'de yozganmiz hammamizni. Elementlarga online event handling qo'rardik, ya'ni on click, on input, on abort va xullas shunaqangi JavaScriptdagi eventlarni inline, ya'ni attributlar yordamida yozardik. Svelte'da ham xuddi shunaqa. Prosta on dan keyin ikki nuqta qo'yib, o'zimizga kerakli bo'ladigan JavaScript eventini yozishimizga kerak bo'ladi. Mana bitta hamma JavaScript eventlari bor. Men bular o'zimizga xohlaganini foydalanishimiz mumkin. Nima bizning holatda click kerak bo'ladi. Click va bu yerda ham barobardan keyin curly brace ochaman, ya'ni jingalik qavs. Jingalik qavsdan keyin bajarishimizga kerak bo'lgan funksiyani nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Bizning holatda change name. Вот. Endi bu yerda ham change name deb qo'yaman. Hop. Qaraydigan bo'lsam, change name bo'lsam, body'ga o'zgardi. Keyin yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Bu yerda eventdan keyin function yozganda ikkita mana bunaqa qavs yozilmasligi kerak. Uje error beryapti mana. Chunki biz bu holatda yozadigan bo'lsak, ya'ni functionni nomidan keyin ikkita qavs ochadigan bo'lsak, biz buttonni click qilmasimizdan oldin funksiya ishga tushib ketadi. Mana ko'radigan bo'lsak, uje refresh beraman. O'zi odat boshlang'ich qiymati dasturchi OK edi, lekin biz buttonni click qilmasak ham body'ga o'zgaryapti. Buni yana ham tushunarliroq qilib yozaman. Shatga body'ga o'zgarmasin. Change name function. Так, function invoke it. Вот. Mana. Buni bosmadim hali, lekin bosmasimdan ham oldin uje invoke bo'lyapti. O'shaning uchun iloji boricha faqat funksiyani nomiga nomini yozishimiz kerak. Keyin sizda savol tug'ilishi mumkin. Funksiyaga parametr qanaqa beriladi deb. Oson. Birinchi navbatda har qanaqangi eventdan keyin yozilgan funksiyalarda birinchi parametrga JavaScriptning events obyekti avtomatik tarzda yoziladi. Skriptga o'tib, men misol uchun bu joyga e qo'yaman, ya'ni event degani. Tak. Chetga mana event yozamiz. Console'ga event obyekt chiqish kerak. Bosaman. Mana pointer events, mana bu yerda
event ne hastaları. Hop, event obyekt keladi. Agar o'zimizda custom parametrlar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'zimizning ma'lumotlarimiz bo'ladigan bo'lsa, unaqada inline eventdan keyin shu mana shunaqa callback function ochiladi, ya'ni arrow function ochiladi va functionni nomi yozilib, ana keyin ikkita qavs ochiladi. Va ikkita qavsdan keyin buni argumenti yoziladi, ya'ni o'zimizning custom argumentimizni yozishimiz mumkin. Misol uchun tak body deymiz va konsolga argument bu yerga ham argument chiqish kerak va name ni ham o'zgartira qolaylik argumentga. Вот. Change name bosaman. Mana bu yerda biz kiritgan argument bu yerga kelib tushyapti. Va keyin bu yerda event ni ham berorsak bo'ladi, hech qanaqa muammo yo'q. İkinci argumentga e deb qo'yamiz. Va bu yerda ham buni konsolga chiqazib qo'yamiz. Вот. Bosaman va mana pointer event event obyekti chiqib kelyapti. Hop. Bize yani hozir bize skriptdagi skript ichidan yozgan. Hop. Bize hozir Svelte'deki eng sodda data bindingni ko'rib chiqdik. Ya'ni data binding degani tushunarli qilib aytganda bize skriptda yozgan ma'lumotlarimizni, ya'ni hozir bize name deb o'zgaruvchi ochib, ya'ni dasturchiga qiymatini berdik va shu qiymatni HTML template'de render kıldık. Şu narsa en sodda, en basic data binding soplanadı. Hop, kirli endi input projesimize bize hazır bu name'ni fakat button basılken de uzgertir olmamızı. Tak, bize ki argumentlere kereyemez. Bunları uçur orama. Bir odayam. Uçur orası kereyi böyle de. Hop, input o zaman. Type text bo'ladi. Va please hold yozib qo'ya qoling. Ama kerak emas. Hop. Endi bize bizaga shu name bilan ikkalasini biriktirishimiz kerak input bilan, ya'ni input degan event bor bizda. Buni valina.js ham yozganmiz. Ya'ni inputga har yozilganda yoki bitta harf o'chirilganda yoki white space yozilganda ishga tushadigan event. Hop. Oldin function ochib olaman. Const handle input va keyin bu yerga ham handle input deb yozib qo'yaman. Вот. Buni konsolda ko'ramiz. Handle input like this. Hop. Konsol ko'taman. Inputga yozaman. Nimadir? Mana handle input hodisasi, ya'ni input eventi ishga tushyapti. Probel ham, probel bossa ham bu input eventiga kiradi. Ya'ni har qanaqa input ichida bo'ladigan hodisalar hammasi input eventiga kiradi. Xo'p. Endi biz inputdan value olishimiz kerak, ya'ni bu yerga yozilgan tekstni olishimiz kerak. Birinchi bizga event kerak bo'ladi. Va eventni ichidan target nuqta value kerak bo'ladi. Buni konsolda ko'ramiz. Men misol uchun startga misol uchun start deb yozadigan bo'lsam, mana input yozilgan value konsolga kelyapti. Xo'p. Endi name target nuqta value qilamiz. Bot. Startor bot bu yerdagi o'zgaruvchimiz ham o'zi o'zgaryapti. Bu endi bizada one way data binding deyiladi. Ya'ni hozir biz inputga yozganimizda name o'zgaruvchining ichidagi qiymat o'zgaradi, lekin name'ni misol uchun hozir mana shu yerda dasturchi OK qilib turing. Lekin name'ni buttonni bosish orqali o'zgartiradigan bo'lsak, name o'zgaradi, lekin input ichidagi qiymat value o'zgarmaydi. O'shaning uchun ham bu bir tomonlama data binding deyiladi. Misol uchun hozir change name bosaman. Body o'zgaruvchi name o'zgaruvchisining qiymati o'zgardi, lekin dasturchi o'kib bu yerdagi input value o'zgarmadi. Ikkita problem bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdagi name o'zgaradi, lekin yana change name bosadigan bo'lsam, yana o'z holiga qaytadi.
Buni ikki tomonlama qilsa bo'ladi. Yo'li oson. Betga value degan atributga, ya'ni uni qiymatiga o'zgarishini kiritib qo'yamiz. Bo'ldi. Men misol uchun change name bosaman. Hozir body ga o'zgaradi ikkalasi ham. Вот. Like that. Buttonni bosganim bilan bu yoqdagi HTML'da ham HTML renderda ham o'zgardi. Bu yoqdagi inputni qiymati ham o'zgardi. Mana endi bizani bindingimiz ikki tomonlama bo'ldi. Ya'ni two way data binding bo'ldi. Hop, o'zi aslida input orqali name'ni o'zgartirish uchun on input bu yoqda value yozib o'tirishimiz kerak emas. Juda ham qisqa variant bor. Просто men hozir qisqa variant yozadigan bo'lsam, uni background'da aslida nima bo'lishini tushunmay qolishingiz mumkin edi. O'shaning uchun uni background'ini aslida qanaqa protsessda bo'lishini qo'ldan kelgancha tushuntirdim. Buni bind nuqta value qilib qo'yadigan bo'lsak va binding bo'lishi kerak bo'lgan o'zgaruvchi nomini kiritib qo'ysak bo'ldi. Shuni o'zi yetadi. Bizga handle input degan funksiyalar kerak emas. Вот. Uzr. Mana bu yerda dasturchi aka, bu yerda ham inputni ham o'zi avtomatik tarzda dasturchi aka qiymati tushdi. Change name bosaman. Body. Right. Mana. Oldingidek ishlayapti. Kelinglar endi boshqacha inputlar bilan ishlab ko'ramiz. Ya'ni checkboxlar bilan ishlaymiz hozir. Misol hozir bizda hobbies degan bitta array bo'lsa, o'sha arrayga biz 3-4 ta checkbox orqali ma'lumotlarni qo'shib borishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni array pushing bo'ladi. Hop, hobbies misol uchun bu yerda label mayli 3 ta label bo'lsa. Tak. Bular kerak emas bizga. Tak. Hop. Input type tak checkbox bo'ladi. Va bunga value yozishimiz kerak. Misol uchun programming. Ya'ni hozir bizda birinchi hobby programming bo'ladi. Va bitta ham checkbox bo'ladi. Va bu yerda programming emas, endi soccer bo'lsa. Tak. Soccer. Va bitta. Na, misol uchun esports. Esports. Aha. Tejana ko'radigan bo'lsak, mana programming, sports va bitta ozgina beer qo'shib qo'ysak bo'lar ekan. Вот. Endi bu yerdagi hobbies array bilan bularni binding qo'shishimiz kerak. Buning uchun bind group va o'sha arrayni nomini yozib qo'yaman. Так, bind. Вот. Bind group bu ham bind value o'xshaydi, faqat value u qiymatnigina oladi. Ya'ni qiymat bilan binding qilish uchun abzada group, ya'ni bir qancha inputlar orqali hozir biz arrayga ma'lumot qo'shishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun bind groupdan foydalanamiz biz. O'shaning uchun e'tibor bergan bo'lsanglar, bind groupda biz value atributini yozishimiz kerak. Hop. Va bu yerda pastda mana ko'rib olamiz. Mana mana shu yerda hobbies deb qo'yaman. Hobbies tak hozircha bo'sh, o'shaning uchun hech nima chiqmaydi. Buni ikkita qilib qo'y. Hozircha style ga kiramiz. Hop. Programming bosadigan bo'lsam, mana programming, soccer bosadigan bo'lsam, mana o'zi avtomatik tarzda bu yerdagi pas bo'lgan, ya'ni qachonki arrayga ma'lumot pash bo'lsa, ya'ni ma'lumot kelib qo'shilsa, avtomatik tarzda o'zi bizga mapping qilib beradi. Ya'ni bizga v4 emas, uzr, for each qilib alohida funksiyalar yozib o'tirishimiz va yozib o'tirishimizga hojat yo'q. Xo'p, rejalashtiradigan bo'lsam, mana soccer, sports, programming,
bossa yani toggle qilsak yani o'chirsak chekni olsak avtomatik tarzda arraydan o'chib ketadi. Hop bu yerga ham nimadir chiqib turish kerak yani array bo'sh turibdi hozir bizda array bo'sh turgan holatda no hobbies deb chiqib turadigan hozir shart yozamiz. Hop aravachadan tak buni o'chiraman. HTML'de şart qilib yozsa ham bo'ladi. Ya'ni biron bir statement, biron bir şart bajarilgan taqdirdagina HTML elementle render bo'lishi kerak bo'ladi. Hop, bizda if bor. Mana curly brace açıp hash ve if yozamiz. Hashtagdan keyin if enter bosadigan bo'lsak, mana asosiy struktura mana mana shunaqa bo'ladi. Ve bu mana shular orasidan tak if'dan keyin şart yozishimiz kerak oldin. Agar hobbies tak mana shunaqa yozsak hobbies length bo'lmasa, ya'ni hobbies na uzunligi 0 bo'ladigan bo'lsa bizga chiqish kerak. Tak. No hobbies degan yozuv. Agar else ni ham yozsak bo'ladi. Buning uchun mana shunaqa holatda yozishimiz kerak. Agar shart bo'ladigan bo'lsa keyinchalik yana shart bo'ladigan bo'lsa else if yozamiz. Else if'dan keyin tak yo'q. Hashtag bo'lmaydi, 2 nuqta bo'ladi. Else if yozamiz va keyin if'dan keyin yana qanaqa shart bo'ladigan bo'lsa buni ham xuddi mana shunaqa holatda yozamiz. Misol uchun hobbies length teng bo'ladigan bo'lsa 1 ga yozamiz va tak div hobbies length is 1. Agar hech qanaqa shart bajarilmasa, ya'ni umuman shartsiz yozadigan bo'lsak, bu holatda biz else ishlatamiz. Faqatgina else ni o'zi va enter qo'yib, bu yoqdan tak hobbies ni o'zini render qilamiz. Hop, bunga hali to'xtalamiz. Bu basic, ya'ni keyingi darslarda chuqurroq yondashamiz bunga. Hali list rendering degan narsalar bor, each bor, xullas ko'rib olamiz. Mana no hobbies bizani shartimizni ishladi, ya'ni bu degani mana mashinga teng, ya'ni hobbies length 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa no hobbies degan div render bo'lishi kerak va render bo'ldi. Endi bitta checkbox ustiga bosaman, misol uchun programmingga bosaman, hobbies length is 1. Endi bu yerdagi shartimiz ishladi. Ya'ni hobbies length is 1. Ya'ni hobbin uzunligi 1 ga teng. Agar yana bittasini bosadigan bo'lsam, mana o'sha eng pastdagi else ishga tushdi. Ya'ni hamma arraydagi hobbilar HTMLda render bo'ldi. Bugungi video shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.